Yaxshi, men shuni bitta yuvinib chiqay keyin, hop. Voy, nima qilyapsiz? Video ko'ryapsizmi? Men videoga. Ko'zinglar menga ishonmaysanmi? Bu birinchi uchrashuvimiz bo'lsa, Mani nima aybim bor edi? Hamma ishingizni qilsam, xizmatingizni qilsam, kerak bo'lsa oyog'ingizgacha o'payotgan bo'lsam, nima aybim bor edi? Ayting, yashamayman siz bilan. inson bu eski video. Mani beshoramga ahmoq deb yozib qo'yganmi? Yashamayman, bo'ldi, ajrashaman. Nima? Ajrashaman? Ajrashsangiz ajrashavering. Ketsangiz ketavering. Menga qarang, ketsangiz uydan bitta nini olmaysiz. Hamma xarajatlarni olib qolaman. Men sizni to'y qilib tushirgancha qancha xarajatim ketgan? Boring yo'qoling. Mana bu videoni ko'ring. Mani ota-onamni ham aldadingiz, meni ham aldadingiz. O'g'lim uylanmagan degan edingiz. O'g'lingiz uylanib ajrashgan ekan. Ketsangiz ketavering. Lekin bitta uydan nini olib ketmaysiz. Hamma xarajatlaringizga narsalaringizni olib qolaman. O'g'limni onasi o'pmagan qizga uylantiraman. Kerak emas, ajrashaman. Bu videodagi hammasi qalbakidir, bolam balkim. Menga qarang, onasi o'pmagan qiz olib beraman. Ketsa ketaversin. Uylantirasizmi oyi? Uylantiraman. Bo'ldi. Ketsa ketaversin. Ketamanmish. Ketsa o'lib ket. Yaxshimisan? Zerikmading bolam? Ha, oyi telefoningizni bering, o'ynayman. Men aloqa zerikkan ekansan. Adam telefon qilyaptilar. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Oyda oxiriga? Ha. Oying qayerda? Ha, oyimmi yonimdalar? Ha, hozir men o'ynayotgandim bolalar bilan. Oyim, uni o'rtog'ingiz Davron aka bor, o'sha tashlab ketdilar.